Oling qizim. Ovqat shirin chiqdi, oyi. Bugun ham kelganing biram yaxshi bo'ldi, o'g'lim. Shunaqa tez-tez kelib tur, xo'p? Nabiralarimni ham olib kel. Kelinni ham olib kel. Nevaralaringiz bilasiz, oyi, kun bo'yi bog'chada bo'lishadi. Uyga kelishi bilan birpasda multikka yopishishadi. Bilaman. Keyin keliningizni ham bilasiz. Ora-ora nafas qisiq bo'ladi. Allohim shifo bersin. Tuzalib ketsin. Oyi, shu bir sizni kinoga olib tushsam-da, nima deysiz? Qiziqchimisan, bolam? Shu yoshimda meni kinoga olib tushasanmi? Tavba, ana xotiningni olib tush. Tavba. Ajoyib gap gapirding. Keliningiz hozir homilador. Uning vaqti yo'q. Institutda o'qib yurgan bo'lsa ekan, olib tushsam. Voy, Mohira, bo'ldingmi? Ha, bo'ldi. Choy ich, qizim. Yo'q, yo'q, rahmat sizlarga bemalol. Mahmud, seni tushuna olmadim, ha? Hazillashdim, oyi. Tavba, haziling ham bor bo'lsin.